Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Alemnin nihayesi, İmam Mehdi'nin çıkışı. Mehdi o'zi kim? Uning sifatlari qanday? İsmi nima? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem u haqida nima dediler? Kelishi kutilayotgan Mahdi borasida ummatning tutgan o'rni qanday? Sahobalar radhiyallohu anhum Mahdiyul Muntazar haqidagi xabarni eshitganlarida uni qanday qabul qildilar? Uning ismi nima? Nabiy sallallohu alayhi va sallamga aloqasi qanday? Qayerdan chiqadi? Odamlar uni qanday taniydi? U nimaga chaqiradi? Hukumatlar, rahbarlar va podshohlar qarshilarda chiqishi kutilgan Mahdiyni ko'rganlarida munosabatlari qanday bo'ladi? Mahdiyul Muntazar chiqqan asrning vaziyati qanday bo'ladi? U Muhammad ibn Abdulloh al-Hasaniy Hazrati Ali zurriyodidan, u Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oli baytidandir. Nasabi shariflariga qarasangiz, Hasan ibn Aliga, so'ngra Aliga va Fatima binti Rasulillah sallallohu alayhi va sallamning naslidan kelganiga guvoh bo'lasiz. U Rasulullah alayhi salatu vasallamning sulolasidandir. Payg'ambar alayhi salatu vasallam dedilar: "Agar dunyodan faqat bir kungina qolgan bo'lsa, Alloh o'sha kunni uzun qilib, hatto mendan bo'lgan, ismi ismim kabi, otasining ismi otamniki kabi bo'lgan bir kishini chiqaradi. U yer yuzini adolatga to'ldiradi. Mol-mulklarda adolat, hukmda adolat, odamlar orasida adolat, yer yuzini zulm va zo'ravonlikka to'lgani kabi adolatga to'ldiradi. Odamlar bir-birlariga, kuchli zaifga zulm qilib, uning molini tortib olishi, kishi xotiniga zulm qilib, ba'zan xotin eriga zulm qilishi, kishi farzandiga zulm qilib, goha farzand otasiga zulm qilishi. Alloh taolo mana shu zulmni hammasini Mahdi tufayli bartaraf qiladi. Dunyo qanchalar zulmga to'lgan bo'lsa, o'shancha adolatga to'ldiradi. Zulm esa odatda hokimlar tomonidan sodir bo'ladi. Mahdi kelganda Alloh taolo bu zo'ravonlikka chek qo'yadi va o'sha Mahdi odamlar orasida adolat bilan hukm qiladi. Oxir zamonda Mahdi chiqishidan oldin yer yuzi adolatsizliklar u urushlarga to'ladi. Qotil nima uchun o'ldirganini, maqtul esa nimaga o'ldirilganini bilmaydi. Insonning boshiga o'q va qurol o'qtalib o'ldirilarkan, nimaga meni o'ldiryapsizlar? Nima uchun deganicha qoladi. Qotildan uni nima uchun o'ldirding deb so'rasangiz, bilmayman, lekin falonchini o'ldirishim uchun menga pul berildi. Biroq uni nimaga o'ldirganimni bilmayman deydi. Qotil nima sababdan o'ldirganini bilmaydi. Maqtul esa nima uchun o'ldirilganini bilmaydi. Odamlar orasida o'lim keng yoyiladi. O'sha zamonda fitnaning ko'pligidan Shomga bormagan biror kishi qolmaydi. Mu'minlar o'sha tomonga yo'l oladi. O'sha yoqqa, Shomga yo'l oladilar. Bahs ibn Hakim otasidan, bobosidan rivoyat qilib dedi. Uning bobosi dedi: "Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan nimani amr qilasiz? Qayerda yashay, qayerga boray, nimani buyurasiz?" deb so'rasam, "Shomga bor. Shomni lozim tut, Shomni" dedilar. Oxir zamonda Mahdiyning chiqishidan oldin xilofat Baytul Maqdis yerlariga joylashadi. Abdulloh ibn Hivola radhiyallohu anhu aytadi: "Nabiy sallallohu alayhi va sallam bizni piyoda holimizda o'lja qilish uchun jo'natdi. Ya'ni ularni sariya qilib g'azotga yubordi. Ularda faqirlik va muhtojlikning qattiqligidan minadigan ot ulovlari yo'q edi. Aytadiki, biz biror narsani o'lja qilmay qaytdik." Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Robbisiga duo qilib dedi: "Allohim, meni ularga, ularni menga topshirib qo'ymaginki, ularga kuchim yetmaydi. Va ularni o'zlariga ham topshirib qo'ymagin, ojizlik qilishadi. Ey Rabbim, ularni odamlarga topshirib qo'ymagin, ularni egallab olmasinlar.
So'ngra Nabi sallallohu alayhi va sallam qo'llarini Abdulloh ibn Hivolaning boshiga qo'yib, unga qaray boshladilar. Abdulloh g'azotga piyoda borib kelib, xorib, tolib qaytgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qo'llarini Abdulloh ibn Hivolaning boshiga qo'yib, "Ey Abdulloh ibn Hivola, agar xilofatni Baytul Maqdis yeriga kelganini ko'rsang, bilginki, qiyomat odamlarga mana shu qo'limning boshinga yaqinligidan ham yaqinroq bo'libdi. Agar xilofatni muqaddas yerga kelganini ko'rsang, bilginki, qiyomat odamlarga mana shu qo'limning boshinga yaqinligidan ham yaqinroq kelibdi." Payg'ambar alayhisolatu vassalom rost aytdilar. Shunday, bu hodisalar Mahdi Muhammad ibn Abdulloh al-Hasaniy Alizoda chiqishdan oldin yuz beradi. Mu'minlarning aksariyati Shomda istiqomat qiladilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom dedilar: "Shom ahli buzilsa, sizlarga xayr bo'lmaydi. Shom xalqi, qaysiki Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir qancha sahobalarga u yerda, Shomda yashashlariga amr qilgan shomliklar dedilarki, agar Shom ahli buzilsa, sizlarga xayr bo'lmaydi." Nabiy sallallohu alayhi vasallam Shomda istiqomat qilishni maqtadilar va boshqa hadislarda Mahdi uchun berilgan nusrat Shomda bo'lishini bayon qildilar. Payg'ambar alayhisolatu vassalom dedilar: "Ummatimning bir toifasi haq uzra dushmanlariga g'olib holda zohir bo'lib ketaveradi. To Allohning amri kelgunicha ular shunday holda davom etaveradi." "Ular qayerdalar yo Rasululloh?" deb so'raldi. "O'sha dushmaniga g'olib bo'lgan va ochiq haq uzra sobit turgan jamoat qayerda? Ular qayerda? Madinadami, Makkadami, Yamandami, Iroqdami? Ular qayerda?" deyildi. Payg'ambar alayhisolatu vassalom: "Ular Shomda" deb javob berdilar. "Ular Shomda" dedilar. Boshqa bir rivoyatda: "Ular Baytul Maqdisda va Baytul Maqdisning atrofida" dedilar. "Ular Baytul Maqdisda va Baytul Maqdisning atrofida" dedilar. Ushbu vaziyatda odamlar o'zlarini boshqaruvchi boshliqqa muhtoj bo'ladilar. Oddiy boshliqqa emas, yo'q, balki Rabboniy boshliqqa. Uning diniga ishonadigan, adolatiga xotirjam, omonatdorligiga ishonadigan, molni o'ziniki qilib olmasligiga ishonadigan, izzattalab, taxtparast emas, yo'q, balki u Rabboniy boshliqdirki, kasalning kasali sabab og'riydi, qiynalganga qayg'uradi, musibatlangan bilan birga alam tortadi. Faqirning faqirligini, mazlumning zulmini his etadi. Kattakonlar uning oldida to ulardan haqni ajratib olmagunicha haqirdir. Bechoralar esa to haqqini olib bermagunicha ulug'dir. Agar dunyodan faqat bir kungina qolgan bo'lsa, Alloh o'sha kunni uzun qilib, hatto o'sha Mahdi al-Muntazarni chiqaradi va u yer yuzini xuddi zulm va zo'ravonlikka to'lgani kabi adolatga to'ldiradi. Odamlar bir-birlariga zulm qiladi. Hatto kishi qilgan zulmi miqdoricha maqtov qozonadi. Agar falonchining moliga tajovuz qilishga yoki tortib olishga imkon topib, uning molini hiyla bilan tortib olsa, shunda odamlar uni zakovatli, ishbilarmon, shavvoz, uddabiron, sharafli, mansabdor deb maqtaydilar. Agar o'z haqqini rioya qilib, shubhali narsalardan uzoq bo'lsa, shubhani ko'rsa undan uzoqlashsa, halolmikan, harommikan deb qancha-qancha mol dunyodan quruq qolsa, molini ko'paytirmasa, qancha-qancha mansablardan soqolini o'stirgani yoki sunnatni amalga oshiraman degani va namoz o'qigani uchun voz kechsa, bu bizga to'g'ri kelmaydi deyiladi. "Lut ahlini yurtingizdan quvib chiqaring, chunki ular pokiza bo'lishni xohlagan kishilardir." Bizlar ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan butlarni tark qilishimiz kerakligini yoki o'z mol-mulkimizni o'zimiz xohlagandek tasarruf qilmasligimiz kerakligini senga o'qiyotgan namozing buyurmoqdami? Sen juda halim, roshid ekansan-da, ha? Payg'ambar alayhisolatu vassalom oxir zamonda Mahdi chiqishidan oldin yuz beradigan ahvolni vasflab dedilar.
Dajjal chiqadi. Iso ibn Maryam tushadi. Yer yoriladi va mahluq chiqib, odamlarga musulmon va kofir tamg'asini bosadi. Nabiy alayhisolatu vasallam o'sha paytdagi odamlarning ahvolini tasvirlab shunday dedilar. Odamlarga shunday zamon keladiki, unda kishi ojizlik yoki fojirlikdan birini tanlashga majbur bo'ladi. Unga sen boshqalar kabi turli yo'llar bilan pul topishdan ojizsan. Sen ayollar orasiga kirib, ular bilan aloqa o'rnatishga majoling yo'q. Sen yuqori mansablarga ko'tarila olmaysan. Sen ojizsan. Chunki sen ojizlik tamg'asi bosilgan taqvodorsan. Dedilarki, odamlarga shunday zamon keladiki, unda kishi ojizlik bilan. Ya'ni sen ojizsan, nochor va notavonsan, tanishlaring yo'q, faqirliging oshib, hojating toshib yotibdi deyilishi bilan fojirlikdan birini tanlashga kuni qoladi. Hiyla qilib odamlarning mollariga va obro'lariga tajovuz qilish bugungi kunimizda boshqalar kabi mansab talash zo'ravonliklarga kuni qoladi. Ushbu vaziyatlarda vallohi butun dunyo musulmon solih bir kishini, undagi fitnadan, zulmdan qutqaruvchi kishini kutadi. Agar amir va uning kotibi zulm qilib, yerning qozisi hukmda haddidan oshsa, balo. So'ngra balo. So'ngra yerdagi qoziga osmon qozisidan balo yog'adi. Bular buyuk hodisalar bo'lib, ularni kutamiz. G'ayb ularni bizdan to'sib turibdi. Men bularni sizlarga ko'r-ko'rona keltirmadim. Yo'q, balki ular Sayyidimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga xabar bergan nususdir. Va u o'z havoyi xohishi bilan so'zlamas, u faqat osmondan tushgan bir vahiydir. Unga shiddatli quvvat egasi o'rgatdi. Alloh taolo g'aybni hech kimga bildirmaydi. Faqat ba'zi nabiylariga, payg'ambarliklariga dalil qilib va qavmlariga mo'jiza qilib g'aybni bildiradi. U g'aybni bilguvchidir va hech kimni o'z g'aybidan xabardor qilmaydi. Subhanaka, subhanak. O'zi rozi bo'lgan payg'ambarlarnigina xabardor qiladi. Albatta Alloh uning oldidan ham, ortidan ham kuzatib yuruvchi qilib qo'yadi. Payg'ambarlar o'z robbilari risolalarini yetkazganliklarini bilish uchun va Alloh bandalar huzuridagi barcha narsani ihota qilib olganini va hamma narsaning adadi hisobini qilganligini bilish uchun. Alloh taolo Rasuli alayhisolatu vasallamga ba'zi g'ayb ishlarni, Mahdi bilan yuz beradigan narsalarni, undan oldin va undan keyin qanday hodisalar sodir bo'lishini bildirdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ular haqida bizga xabar berdilarki, odamlar orasida qirg'inbarot, zulm va zo'ravonlik ko'paya boshlaydi. Xalifalik boshlanib, u yerga, Shomga keladi va Madina tark qilinadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam dedilar, hali Madina tark qilinadi. Ya'ni Madinatun Nabaviyya, Yasrib, Toyba tark qilinadi. Dedilarki, hali Madina eng yaxshi holatida tashlab ketiladi. Ya'ni uning me'morligi nihoyasiga yetgan, unda suvlar serob, aholisi go'zal hayot kechirar, masjidlari obod, barqarorlik bo'lishiga qaramay, hali Madina juda obod bo'lishiga qaramay tashlab ketiladi. Hatto itlar va bo'rilar kelib, masjidning ustunlaridan biriga yoki minbariga bo'shanadi. Ya'ni hatto bo'rilar va itlar masjidga kirib, unda aylanib yuradi. Ularni bundan qaytaruvchi birontasi bo'lmaydi. Odamlarning hammasi chiqib, yo Shomga, yoki Makkaga, yoda boshqa joyga ketadilar. Yo Rasululloh, yo Rasululloh. O'sha bo'ri va it masjidga bavul qiladi-yu, nahot uni biror kimsa qaytarmaydi. Ba'zida ustunga yoki minbarga bavul qiladimi? Qanday dahshat, odamlar qayerda deb so'raldilar. Yo Rasululloh, o'shanda meva-chevalar nima bo'ladi? Hosillar kimga qoladi? Bu ekinzorlar, bu hayot, bu uylar, bu quyuq soyalar kim uchun bo'ladi? Yo Rasululloh deyildi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam dedilar. Kelingindilar va yirtqichlar uchun. Keluvchilar, qushlar va yirtqichlar uchun bo'ladi.
qush Madina uzumlari va mevalaridan xohlaganini yeydi. Uni bundan biror kimsa qaytarmaydi. Biror dehqon u biror bog'bon qaytarmaydi. Biror narsa qiluvchi kimsa bo'lmaydi. Yirtqichlar ham xohlagan narsalarini yeydi. Ularni bundan to'suvchi biror kimsa bo'lmaydi. Nabi sallallohu alayhi va sallam bizga oxir zamonda yuz berajak holatlar, Mahdi bilan birga yoki biroz oldin yoki keyingi holatlar haqida xabar berib dedilar. Kishi Madinadan chiqadi va amaksining o'g'liga maktub yo'llab, "Menikiga kel. Men falon yurtda yashayapman. Meni huzurimga kel, bitta oila bo'laylik. Qani Madinadan chiq, yonimga kel" dedi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam dedilar. Agar bilsalar, Madina ular uchun yaxshiroqdir. Ya'ni Allohga qasamki, agar bilsalar, Madina ular uchun yaxshiroqdir. Agar payg'ambar bizning sha'nimizga biz aytmagan ayrim so'zlarni to'qib olganida, biz uni o'ng qo'lidan ushlagan, so'ngra albatta uning shoh tomirini uzib tashlagan bo'lar edik. U holda sizlardan biron kishi undan to'sa olguvchi bo'lmas edi. Nabi sallallohu alayhi va sallam oxir zamonda yuz beradigan hodisalar haqida bizga xabar berdilar. Ularni o'zlaridan to'qib chiqarmadilar, hargiz. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ularni sahobalarning og'zidan ham olmadi. Yo'q, yo'q. U faqatgina samodan bir vahidir, unga shiddatli quvvat egasi o'rgatdi. U bizga Mahdi al-Muntazorning chiqishidan xabar berdilar. Uning sifatlarini bizga aytib berdilar. Toki u bizga notanish bo'lmasin va har bir o'zini o'sha kutilgan Mahdi ekanligini da'vo qilganga bu sifatlarni qo'yib ko'raylik. Payg'ambar bizga Mahdi al-Muntazor o'shanda chiqadigan vaziyatlarni zikr qildilar. U zulm keng yoyilganda, zo'ravonlik ko'zga ko'ringanda, ishlar chigallashganda, kuchli kuchsizning haqqini yeydigan va kuchsiz o'zini qo'riy olmaydigan paytda, hokim qo'l ostidagilarga hukmron bo'lgan va xalqlar o'zini undan himoya qila olmaydigan bir paytda chiqadi. Alayhissalotu vassalom dedilar. Agar dunyodan faqat bir kungina qolgan bo'lsa, Alloh o'sha kunni uzun qilib, hatto mendan bo'lgan, ya'ni mening zurriyotimdan, mening ahli baytimdan, hatto mendan bo'lgan ismi ismim kabi, ya'ni Muhammad, otasining ismi otamniki kabi, ya'ni Abdulloh, ismi ismim kabi, otasining ismi otamniki kabi bo'lgan bir kishini chiqaradi. Xo'sh, u nima qiladi? U yer yuzini adolatga to'ldiradi, xuddi zulm va zo'ravonlikka to'lgani kabi. Mahdi davrida yoki undan bir oz oldin yoda keyin ma'lum bir hodisalar yuz beradi. Ularning zimnida qiyomat yaqinlashadi va xilofat muqaddas yerga ko'chib o'tadi. Xilofat boshqa joylarda bo'lishi o'rniga yo Madinada yoki Kufada emas. Xilofat Baytul Maqdis yerlariga ko'chadi. Payg'ambar alayhisolatu vassalom dedilar: "Ey Ibn Huvola!" Alayhisolatu vassalom uning boshiga qo'llarini qo'ygan holda dedilar: "Ey Ibn Huvola, agar xilofatni muqaddas yerga kelganini ko'rsang, demak, zilzilalar, balolar va buyuk to'polonlar yaqinlashibdi. Zilzilalar, parokandaliklar va buyuk ishlar yaqinlashibdi. Bilginki, qiyomat odamlarga mana shu qo'limning boshinga yaqinligidan ham yaqinroq qolibdi. Ha, zilzilalar, parokandaliklar va buyuk ishlar yaqinlashibdi. Va qiyomat odamlarga mana shu qo'limning boshinga yaqinligidan ham yaqinroq bo'libdi. Mahdi alayhissalom chiqishidan oldin hodisalar ro'y beradi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom dedilar: "Islom kiyimning rangi ketgani kabi o'chib ketadi. Ya'ni yo'qolib ketadi. Atrofga qarab, masjidlarda islomning alomatlarini qidirasiz. Maktablarda islomning asarlarini izlaysiz. Hijobni, islomiy iqtisodni, islomiy qonunchilikni, islomiy taloq hukmlarini,
savdo sotiq hukmlarini qidirasiz. Qani islom? Nabiy alayhissalotu vassalom dedilar. Islom kiyimning rangi ketgani kabi uchib ketadi. Xuddi kiyimda yashil, sariq va qizil chiziqlar va yozuvlar bo'lib, keyin ko'p ishlatilganidan bu chiziqlar uchib ketgani kabi. Ba'zan bu tikishlar ikki tizzada yoki ikki tirsakda ko'p kiyilganidan uchib ketadi. Yo'l-yo'l chiziqlar yo'qolib ketadi. Uni ko'rgan kishi qaysi chiziq qanday rangda bo'lganini bila olmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vassalom dedilar. Islom yo'qolib ketadi. Shunday amirlar voliy bo'ladilarki, islomni tatbiq qilmaydilar. Na o'g'irlikning haddini, na qatlning, na zinoning, na aroq ichganning va na dindan qaytganning haddini joriy qiladilar. Agar g'ayrimusulmonlar bilan muomala qilsalar, shariatga hech burilib ham qarab qo'ymaydilar. Ha, islom yo'qolib boradi. Ana o'shanda Mahdi al-Muntazar chiqadi. Islom kiyimning rangi ketgani kabi uchib ketadi. Kiyimning yozuvlari va chiziqlari vaqt o'tishi bilan eskirganidan yo'qolib ketadi. Hatto unga qaragan kishi uning rangini bila olmay qoladi. O'shanda odamlar islomdan biror narsani bilmaslik darajasiga ketadi. Ba'zan musulmonlar orasiga kirib, ulardan namozning rakaatlarini qanchaligini so'rasangiz bilmaydilar. Ulardan Fotiha surasini o'qib bering desangiz, o'qiy olmaydilar. Kishi merosni olib aylanib yuradi. Uni taqsimlab beruvchini umuman topolmaydi. Merosni 6 dan biriga, 8 dan biriga, 4 dan biriga taqsimlab beruvchini topolmaydi. Ilmsizlik odamlar orasida keng yoyiladi. Ularning qalblarida Robbilarining kuzatib turganligi hissi kamayib ketadi. Natijada zulm keng yoyiladi. O'shanda odamlar Mahdiyga mushtoq bo'ladilar. Bizga rahbarlik qiruvchi Rabboniy boshliqni xohlaymiz. Alloh uchun jonlarimizni fido qilishimiz, Alloh uchun qonlarimizni to'kishimiz, Alloh uchun boshlarimizni tikishimiz, Alloh uchun oilamiz va farzandlarimizni ortda qoldirib ketishimiz uchun Rabboniy boshliqni xohlaymiz. Qani o'sha Mahdiy? Odamlar unga mushtoqlar. Dedilarki, islom kiyimning rangi yo'qolib ketgani kabi yo'qolib ketadi. Qur'on bir kechada ko'tariladi. Mushaflardan ko'tariladi. Mushaflardan ko'tariladi. Tong otganda odamlar mushaflarni ochadi va hech qanday yozuvni topmaydilar. Qur'on ko'tariladi. Odamlar unga e'tibor bermagan, unga amal qilmagan, uni tilovat qilib, haqqini ado qilishni unutgan paytda Qur'on ularning orasida qolishiga ular loyiq bo'lmaydilar. Qur'on qadrli kitobdir. Agar hurmat ko'rsatilsa, hurmatga, e'zozlansa, izzatga olib boradi. Ulug'lansa, martabaga olib chiqadi. Lekin odamlar Qur'onni unutadilar. Unga qiyo boqmay, undan boshqasi bilan ovora bo'ladilar. Uylarda mushaflarning ustini chang qoplaydi. Shunda Rabbimiz Azza va Jalla o'z kitobini siylaydi. Unga haqli bo'lmagan qavm orasidan ko'taradi. Payg'ambar alayhisolatu vassalom dedilar. Qur'on bir kechada osmonga olib chiqib ketiladi. Mushaflardan ko'tariladi. Ko'tariladi. Islom yo'q bo'lsa, yo'qolsa, odamlar orasida uning tashqi ko'rinishi qolmasa, bir kechada Qur'on ko'tarilsa, odamlarga kunlar, oylar, yillar o'tarkan ularga dinlarni o'rgatuvchi birortasi bo'lmaydi. Ular bilmaydilar. Avlodlar ulg'ayarkan namoz nimaligini, roza nimaligini, zakot nimaligini, haj, umra nimaligini bilmaydilar. Dindan hech narsani bilmaydigan avlodlar paydo bo'ladi. Islomning tatbiqini tark qilgan, masjidlarda namoz o'qimagan, Qur'on tilovatidan uzoq bo'lganlardan keyin avlodlar namoz nimaligini, roza nimaligini-yu zakot nimaligini bilmaydigan bo'lib ulg'ayadilar. Payg'ambar alayhisolatu vassalom o'sha zulmatli holatni, unda buzg'unchilik, halokat keng tarqalgan va din shiorlari yo'qolgan holatni vasflab dedilar. Alayhisolatu vassalom uni go'yo ko'rib turganlaridek vasflab, bilib, idrok qilib va aniq ko'rganday aytib dedilar. Faqat keksa chollar u kampirlarigina qoladi.
Ular la ilaha illalloh dedilar. Ulardan la ilaha illalloh nima degani deyiladi. Farzandlari ulardan la ilaha illalloh nima degani? Bu qanday kalima deb so'raydilar. Shunda keksa chollar va kampirlar ota-bobolarimiz shu kalimani aytar edilar. Shunga biz ham aytyapmiz dedilar. Ular uning ma'nosini bilmasdilar. Muqtazolarni anglamasdilar va shartlarni bajarmasdilar. Ha, shunday. Islom yo'qolib ketgan. Hatto mushaflarda da Qur'on yo'q, u ko'tarilgan. Ular tavhid kalimasini yod olishadilar. Uni ham taraddudlangan holda qari chollar u kampirlar aytishadi. Ulardan uning ma'nosi nima deb so'ralsa, ota-bobolarimizni shu kalimani aytayotgan holda topdik, shunga biz ham aytyapmiz dedilar. Huzayfa radhiyallohu anhu faqat keksa chollar u kampirlargina qoladi. Ular la ilaha illalloh deb ota-bobolarimizni shu kalimani aytayotgan holda topdik, shunga biz ham aytyapmiz dedilar deganida unga bir kishi dedi. Hadis rovisi Sila ibn Zufar Huzayfadan: "Ey Huzayfa, la ilaha illalloh ularga nima foyda beradi? Holbuki ularda namoz yo'q, roza, zakot yo'q bo'lsa, jami islom arkonlariga amal qilmasalar." Shunda Huzayfa ibn Yamon radhiyallohu anhu: "Sahobiy, muvahhid, yaxshilikka xayrixoh, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam madrasalarini bitiruvchisi unga yuzlandi da: "Shoring qursin. U ularni do'zaxdan qutqaradi" dedilar. O'shanda jaholat ko'paygan, buzg'unchilik tarqalgan, zulm va zo'ravonlik ustun bo'lgan va zamon buzilgan paytda o'shalar qoladi. Ular islomdan faqat mana shu kalimalarnigina biladi. Alloh taolo aytadi: "Biz tobiron payg'ambar yubormaguncha azoblaguvchi emasmiz. Allohim, sen aydlardan poksan. Tobiron payg'ambar yubormaguncha, ya'ni biz bilgan holda idroq qilgan bilgan kimsalarnigina azoblaymiz. Ammo ana ular esa islomdan unga qodir bo'lgan narsani bajardilar. Unga shoring qursin. U ularni do'zaxdan qutqaradi" dedilar. Odamlar Mahdi al-Muntazarga mushtoq bo'ladilar. Ilm ko'tarilgan, bilimsizlik yoyilgan, fasod ko'payib, zulm tarqalgan bo'lishi bilan birga xaloskorga, boshliqqa mushtoq bo'ladilar. Ko'p boshliqlar chiqadi. Nabiy alayhissalotu vassalom dedilar: "Qahtondan bir kishi chiqadi. Qahton qabilasidan chiqib, odamlarni aso bilan boshqaradi." Ibn Abbosning rivoyatida: "Ularning barchasi solih kishidir. O'shanda ummatning barchasini birlashtiradigan kibor, olijanob yo'lboshchilar bo'lmaydi. Bu holatda, bu tartibsizlikda buzg'unchilik yoyilgan, zulm keng tus olgan. Musulmonlar zaiflashib, yo'lboshchiga, xaloskorga muhtoj bo'lganda, o'sha holatda Madinadan bir kishi chiqadi va Makkaga yo'l oladi. Uning ismi Muhammad, otasining ismi Abdulloh, katta bobosi Hasan ibn Ali, undan katta bobosi Ali bo'lib, uning nasabi Fatimaga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga boradi. Bu kishi chiqadi. U Madinadan chiqadi. Ha, u Mahdi al-Muntazardir." Nabiy sallallohu alayhi vasallam oxir zamonda yirtqich hayvonlarning gapirish haqida xabar berdilar. Nabiy alayhisolatu vassalom dedilarki: "Vahshiy hayvonlar insonlarga gapirmagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Hatto kishi poyabzalining bog'ichi bilan, hatto kishi oyoq kiyimining ipi bilan, qamchisining uchi bilan gaplashadi. Va kishining soni bundan keyin uning ahli nima qilishi haqida xabar beradi. Yirtqich hayvonlar odamlar bilan gaplashadi. Bo'ri, arslon, tulki gapiradi. Bu qanday bo'larkan-a? Uni Robbimning o'zigina biladi. Balki shunga o'rgatdilar. Yoki Alloh unga so'zlash qudratini beradi. Hozir ham ular insoniyat gaplaridan va ularga qarata aytilgan ba'zi narsalarni tushunadi. Ularga yonimga kel deyilsa keladi, ket desa ketadi, o'tir deyilsa o'tiradi, tur desa turadi. Yot deyilsa yotib, sakra deyilsa sakraydi.
xuddi bunga o'rgatilgan sherlarni yoki yo'lbars va qoplonlarni ko'rganimiz kabi. Yirtqichlar kishining ishorasi yoki so'zidan nimani istayotganini tushunadi. Ehtimol o'shandan keyin ular tushunarli tilda yo jihoz orqali yoki ko'nikish yoki boshqa yo'llar bilan gapirar. Lekin biz hali yirtqichlar odamlarga gapirishiga aniq iymon keltiramiz. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam davrlarida bir kishi qo'ylarini boqib chiqdi. Banogoh bir bo'ri kelib, podadan bir qo'yni olib qochdi. Kishi uning orqasidan chopib, hatto qo'yni undan qutqardi. Bo'ri qo'yni tishlab olgan holda qochdi. Ortidan ta'qib qilinishi ko'paygach, qo'yni tashlab ketdi. Cho'pon qo'yni oldi. Shunda bo'ri unga yuzlanib, dumiga cho'nqayib o'tirdi va cho'ponga qarab, "Sen kelib, Alloh menga bergan rizqni tortib olasanmi?" dedi. Cho'pon, "Vojib. Bo'ri gapiryaptimi?" dedi. Shunda bo'ri, "Senga bundan da ajablanarliroq narsa haqida xabar beraymi? Ikki xurmozor orasida Madinada bir payg'ambar sizlarga bo'lib o'tgan va sizlardan keyin bo'ladigan ishlar haqida xabar bermoqda" dedi. Cho'pon qo'ylarini to'pladi. Ularni haydab Madinaga yo'l oldi. Keyin qo'ylarini shaharning bir chetiga qamadi. U bo'ri gapirganidan hayratda edi. Borib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eshiklarini taqillatdi va unga xabar berdi. So'ngra Nabiy sallallohu alayhi va sallam ashablari bilan birga o'tirganlarida gapirgan o'sha bo'ri xabarini aytib berdilar. Bu buyuk hodisalar bo'lib, oxir zamonda yuz beradi. Ular qiyomat alomatlaridandir. Sizdan qiyomat qachon bo'lar deb so'rarlar. Uning zikrini siz qandoq bilardingiz? Uni bilish yolg'iz Robbingizga borib to'xtar. Siz faqat o'sha qiyomatdan qo'rqadigan kishilarni ogohlantirguvchisiz xolos. Va Alloh dedi: "Darvoqa, uning alomatlari keldi. Bas ularga qiyomat soati kelgan vaqtida ularning ibrat olishlari uchun qanday imkon bo'lar?" Ha, qiyomat alomatlari, belgilari keldi. Qiyomat qoyim bo'lishi yaqinligiga dalolat qiluvchi alomatlar yuzaga chiqdi. Arobiy qo'ylarini Madinaga haydab keldi. Keyin borib, Nabiy alayhisolatu vassalomga xabar berdi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam sahobalarini to'plab, Arobiyga ularga aytib ber, so'zlab ber dedilar. Arobiy ularga ko'rganini aytib berdi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, "Nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, u rost so'zladi. Qiyomat to yirtqichlar odamlarga gapirmagunicha qoyim bo'lmaydi" dedilar. So'ngra bunga "Men, Abu Bakr va Umar iymon keltiramiz" dedilar. Boshqa bir hadisda Nabiy alayhisolatu vassalom dedilar: "Bir kishi sigiri ustiga yuk ortadi, ya'ni narsalarni ustiga qo'yadi. Shunda sigir unga qarab, "Men bu uchun yaratilmadim, balki men shudgor qilish uchun yaratildim" deydi. Unga yuk ortish va ustiga minish uchun yaratilmagan, balki yer haydash uchun yaratilgan. Ammo ustiga minish uchun yaratilgan va shunga yarasha surat berilganlar jumlasiga tuya, ot, eshak va xachir kiradi. Sigir, "Men bu uchun yaratilmadim, balki shudgor qilish uchun yaratildim" dedi. So'ngra Nabiy sallallohu alayhi va sallam, "Men bunga iymon keltiraman. Men, Abu Bakr va Umar bunga iymon keltiramiz" dedilar. Bu ajoyib hodisalar. Ularning bari oxir zamonda yuz beradi. Odamlar ularni ko'radi, ularni tanib, idrok qiladilar. Odamlardan iymon keltirganlari, kofir bo'lganlari, tasdiqlab qabul qilganlari, inkor qilib yuz o'girganlari bo'ladi. Darvoqa, uning alomatlari keldi. Bas ularga qiyomat soati kelgan vaqtida ularning ibrat olishlari uchun qanday imkon bo'lar? Mahdi mana shunday holatda chiqadi. Ajoyibotlar. Zohir zulm, kuchli jabr, odamlar dinga, rabboniy boshliqqa muhtoj, bu vaziyatdan ularni qutqaruvchi xaloskorga muhtoj bo'lgan bir holat bo'ladi. O'shanda Alloh taolo Mahdi al-Muntazarning chiqishiga izin beradi. U
Muhammad ibn Abdulloh bo'lib, nasabi Hasan ibn Aliga va Fatima binti Rasulilloh sallallohu alayhi vasallamga borib to'xtaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bizga uning ismini Muhammad ibn Abdulloh ekanini xabar berdilar. Yana bizga uning sifatlaridan xabar berib dedilar. Mahdi mendandir. Keng peshona, ya'ni peshonasi keng. Sochi peshonasiga yaqin o'smagan, balki u peshonasi keng. Qirra burun, ya'ni ingichka burun bo'lib, unda burun uchi bor. Burunning uchi egikdir. Mahdi mendan. Keng peshona, qirra burundir. U Hasan ibn Alining naslidan. Alloh taolo Hasan ibn Alini uni uning naslidan bo'lishi uchun tanlab oldi. Ehtimol Hasan ibn Ali radhiyallohu anhu ma otasi Ali radhiyallohu anhu shahid etilgandan keyin boshqaruvni qo'lga olgani uchundir. Ali radhiyallohu anhu masjidda muljimning qilich zarbasida shahid etildi. O'shanda odamlarga ikki imom, biri Ali va unisi Muaviya radhiyallohu anhu ma bo'lib, musulmonlar janglardan so'ng bo'lingan va ikki qismga, ikki mamlakatga ajralib qolgan edi. Hasan ibn Ali radhiyallohu anhu ma otasidan keyin 6 oy amir bo'lganda musulmonlarni bir imomga birlashtirishga harakat qilib, Muaviyaga maktub yollab dedi. Men xilofatni senga topshiraman. Hasan 6 oy saltanat surdi. So'ngra vallohi xilofatni tark qildi. Na keladigan dunyo uchun va na husni jamol ayolga nikohlanish uchun va na unga berilgan mulk uchun edi. Yo'q. Balki Hasan solih, taqvodor, obid kishi edi. Unga dunyo ishi arzimas narsa edi. Musulmonlarni birlashtirish yo'lida unga qayrilib ham boqmadi. Muaviyaga maktub yo'llab, "Men senga xilofatni topshiraman. Senga bo'ysunaman. Hokim bo'lgan bo'lsam, endi mahkum, amir bo'lgan bo'lsam, endi ma'mur bo'laman," dedi. Musulmonlarni bir tan, bir jon bo'lishga haris bo'lib, bunda dunyoni xohlamasdan taxtidan voz kechganida Alloh taolo uni Mahdi al-Muntazorni uning zurriyotidan chiqarishi bilan mukofotladi. Alloh taolo Hasan ibn Alining naslidan, nasabi Hasan ibn Ali radhiyallohu ta'ala anhumga borib taqaladigan Muhammad ibn Abdullohni chiqarishligi bilan siyladi. Bu kishi Mahdi al-Muntazordir. U haqida sahih va shohidlar bilan hasan bo'lgan 50 dan ziyod hadis vorid bo'lgan. Jumladan Nabiy alayhisolatu vasallamning so'zlari: "Dunyodan bir kungina qolsa ham Alloh o'sha kunni uzaytirib mendan bo'lgan yoki meni ahli baytimdan bo'lgan ismi ismim kabi, otasining ismi otamniki kabi bo'lgan yer yuzini jabr zulmga to'lganidek adolatga to'ldiradigan kishini chiqaradi." Payg'ambar alayhisolatu vasallam "Mahdi mendan" dedilar va Alloh taolo uni bir kechada layoqatli qilib qo'yganini xabar berdilar. Alloh taolo uni bir kechada loyiq qiladi. Ya'ni uni odamlarga yetakchi bo'lishga yaroqli qilib qo'yadi. Alloh unga odamlarni boshqara oladigan iqtidor va qobiliyatlar beradi. U bir qator janglarda ularga qo'mondonlik qiladi. Alloh uni bir kechada o'ynab qo'yadi. Shuningdek, uning Madinadan chiqishini xabar berib, alayhisolat va salom dedilar. Xalifalardan biri o'lishi bilan ixtilof bo'ladi. Boshqa rivoyatda dedilarki, ushbu xazinalaring ustida jang qiladi. Ka'ba xazinasi ham deyilgan, saltanat ham deyilgan. Dedilarki, xalifa o'lishi bilan ixtilof bo'ladi. Shunda Madina ahlidan bir kishi chiqadi. Xalifa, hokim o'ladi. Shunda odamlar ixtilof qiladilar. Uning orqasidan biror kishini hokimlikka tayinlay olmaydilar. Ular mulk sohibini tanlay olmaydilar. Undan keyin biror kishi ustida hokimlikka kelisha olmaydilar. Ixtilof boshlanadi. Har bir toifa va har bir partiya o'zlarinikini ma'qullashib, o'lgan xalifadan keyin bir xalifaga birlashmay istirobda qoladilar. O'shanda Mahdi Muhammad ibn Abdulloh Madinada bo'ladi. Ixtilof ro'y berganda u Madinadan Makka ga yo'l olib chiqadi.
Xalifa o'lganda ixtilof bo'ladi va Madina xalqidan bir kishi chiqadi. Uning sifatlari qanday? Ismi, ismim, otasining ismi otamniki kabi. Ammo shakli shamoili esa keng peshona, qirra burun, Makkaga qarab yo'lga chiqadi. Odamlar unga rukun bilan maqom o'rtasida bay'at qilishadi dedilar. Rukun, ya'ni Hajarul Aswad bilan maqomi Ibrohim o'rtasida. Ehtimol bir necha metrdan oshmaydigan bu o'rinda Muhammad ibn Abdulloh turadi va odamlar sen bizning xalifamizsan, sen hokimimizsan, sen qo'mondonimizsan deb bay'at qilishadi. Hozir xalifa yo'q, odamlar ixtilofda birontani saylay olmayapti. Sen xalifamizsan deb rukun bilan maqom o'rtasida unga bay'at berishadi. Shunda unga Shomdan bir qo'shin jo'natiladi. Bu qo'shin Mahdi al-Muntazar bilan urushgani tezda yetib keladi. Keyin bu qo'shinga ajoyib bir ish sodir bo'ladi. Ana o'sha ish uning kutilayotgan Mahdi ekanini isbotlaydi. Vajab. Bu qo'shinga nima bo'lar ekan? Nega unga bu qo'shin aynan Shomdan yuboriladi? Ehtimol oxir zamonda xalifalik poytaxti Shomda bo'lar. Ha, xalifalik markazi Shomda bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom shunday dedilar. Agar xalifalik markazini muqaddas yerda joylashganini ko'rsang, demak, zilzilalar, balo ofatlar, fitnalar va dahshatli ishlar yaqinlashibdi. O'shanda qiyomat odamlarga mana shu qo'limning boshinga yaqinligidan ham yaqinroq bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu so'zni muborak qo'llarini Abdulloh ibn Huvala roziyallohu anhu ning boshiga qo'ygan holatda so'zladilar. Dedilarki, "Ey ibn Huvala, agar xalifalik markazini muqaddas yerga joylashganini ko'rsang, bilginki, qiyomat odamlarga mana shu qo'limning boshinga yaqinligidan ham yaqinroq bo'libdi. Ehtimol bu qo'shinni o'sha tomon, Shomdagi biron kishi jo'natgan bo'lishi yoki Makka yo Madina ahli yohud Arab yarim orolida yashovchi kishilar Shomdan qo'shin talab qilgan bo'lishi mumkin. Nima bo'lishini Rabbimiz yaxshi biluvchidir. Unga Shomdan yuborilgan qo'shin keladi. Mahdi esa Makka haramida bo'ladi. O'sha qo'shin Shomdan kirib keladi. Oyisha roziyallohu anha dedilar. Kechalardan birida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uxlar ekanlar tinchlari buzildi. Ya'ni u zot Oyisha oldin ko'rmagan harakatni qildilar. Ota-onam u zotga fido bo'lsin, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uyg'onganlarida Oyisha u zotdan "Yo Rasululloh, sizga nima bo'ldi?" deb so'radilar. U zot unga dedilar: "Menga ahli baytimdan bo'lgan bir kishi ko'rsatildi va unga Shomdan bir qo'shin yuborilajak. Boshqa bir rivoyatda bir kishi panoh izlab Ka'baga keladi. Shunda unga Shomdan bir qo'shin yuboriladi. Bu qo'shin keladi. Ular cho'l yerlarida ekan, ya'ni ular Makka bilan Madina orasidagi sahroda ekan. Bu oraliq qariyb 500 km atrofida. Ular sahroda ekan, ularni yer yutib ketadi." Oyisha: "Ey Rasululloh, ulardan birontasi ham omon qolmaydimi?" dedilar. "Ulardan faqat boshqalariga ular haqida xabar beruvchi, ularning xabarini yetkazib qichqiruvchi bir kishigina najot topadi," dedilar. Shunda Oyisha: "Yo Rasululloh, axir ularni ichida majburlab chiqarilgani va chiqishni istamasa-da boshlab kelingan avom xalq bor-ku. Ularning holi nima bo'ladi, ey Rasululloh? Ularni ham qo'shin bilan birga yer yutadimi?" dedi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom: "Ularning hammasini yer yutadi. So'ngra niyatlariga ko'ra qayta tiriltiriladilar," dedilar. Qiyomat kuni niyatlariga qarab qayta tiriltiriladilar. "Sening niyating nima edi? Niyating musulmonlarga qarshi urushishmidi? Niyating Mahdi bilan kurashishmidi? Niyating islomga qarshi urushishmidi? Niyating musulmonlarga tazyiq o'tkazishmidi? O'shanda niyating nima edi?" deb so'raladi. Agar u zaif bo'lib, majburlab chiqarilgan bo'lsa, uning holi bunga rozi bo'lib chiqqan kishining holi kabi bo'lmaydi. Mahdi Fatima roziyallohu ta'ala anhoning zurriyotidandir. U qudratli va g'olib bo'ladi. O'sha qo'shin yerga yuttirilganida
Iroqning solih kishilardan iborat bir necha jamoatlar va Shom ahlidan bir necha guruhlar Mahdiyning oldiga keladilar. Demak, uning dovrug'i hammaga yetadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bizga xabar berishicha Mahdi mol dunyoni sanamasdan butun holicha ulashadi. Shunday bir xalifa dunyoga keladiki, u mol dunyoni hovuchlab ulashadi. Uni bittalab hisoblab o'tirmaydi. Bu xalifa Mahdi bo'lib, u odamlar o'rtasida adolat qiladi. Ular orasida mol dunyoni taqsimlaydi. Bundan ko'rinadiki, Mahdidan ilgari ham mol dunyosi yorob ekan u, biroq kimlardir tomonidan o'g'irlanar va suiiste'mol qilinar ekan. Har bir xalifa, podshoh, hokim va ularning ayonlari davlat mol-mulkini o'ziniki qilib olgan, odamlar esa badavlat zaminda yashasalar-da och, nahor, yo'qchilikda kun kechirar edilar. Mahdi esa bu mol-mulkni olib odamlarga beradi. O'ziniki qilib olmaydi va o'g'irlamaydi. Jarchi-jar solib, "Ey xaloyiq, kimga mol-dunyo kerak bo'lsa bizga kelsin. Kim mol-dunyo xohlasa oldimizga kelsin" dedi. Biroq hech kim kelmaydi. Chunki odamlar badavlat bo'lib ketgan, ularning qo'llarida mol-mulk mo'l-ko'l bo'lgan bo'ladi. Mol-dunyo oshib toshadi. Zero endi u oldingidek o'g'irlanmas. Hokim va uning ayonlari uni suiiste'mol qilmay qo'ygan. Aksincha, mol dunyo odamlar o'rtasida adolat bilan taqsimlanib boshlagan bo'ladi. Shunda bir kishi kelib, "Menga mol dunyo kerak" dedi. Mahdi unga xazinabonning huzuriga borib, Mahdi aytdi, "Menga xazinadagi mol dunyodan berar ekansan" degin dedi. Haligi kishi xazinabonning oldiga borib, Mahdi aytdi, "Menga xazinadagi mablag'dan berar ekansan" dedi. Shunda xazinabon unga, "Hovuchlab olaver" dedi. Xazinabon unga, "Sanab ol yoki 100 yoki 200 ol" demaydi. Yo'q, aksincha, "Mol dunyodan oltin kumushlardan istaganingcha olaver" dedi. "Hovuchlab ol, yig'aver, ana oldingda, istaganingcha hovuchlab olaver" dedi. U kumush tillalardan hovuchlab yig'averadi, yig'averadi. Toki ularni bir joyga to'plagach, go'yoki men uni hozir ko'rib turgandekman. U oltin kumushlardan iborat uyumlar orasida o'tiribdi. Unga qarayapman. U oltin va kumushlarni yig'ib olyapti. Qo'lidan kelganicha ko'proq to'plab olishga harakat qilyapti. Bu mol dunyo unga tekinga kelyapti. Xohlasa unga uy sotib oladi, yoki uylanadi, yoki hayvon, yer va bog'roqlar sotib oladi. Mana u molni yig'ib unga ega bo'lyapti. U mol dunyoni qo'lga kiritgach, o'zicha o'ylab, Muhammad sallallohu alayhi va sallam ummati boyib, qanoatli bo'lib, bir men qolibman-da. Mahdi kimga mol dunyo kerak bo'lsa bizga kelsin deb jar solyapti. Butun ummat ichidan faqat men keldim-a dedi va menga mol dunyo kerak emas dedi. Shunda xazinabon unga, "Yo'q, buni olasan. Chunki biz hadiya qilib bergan narsamizni qaytarib olmaymiz" dedi. Voy ajab. Bu o'sha chiqishi kutilgan Imom Mahdidir. Ha, u mol dunyoni sanamasdan butunligicha odamlarga ulashadi. Zero u odamlar o'rtasida adolatli, ularga zulm qilmaydigan, ularni qo'yib biron narsani o'ziniki qilib olmaydigan xalifadir. Uning jarchisini duo qilganda o'sha kishi kelib, "Menga mol dunyodan beringlar" desa, unga beradi. So'ngra odamlar ichida yolg'iz o'zigina dunyo so'rab kelganini anglagan bu kishi olgan tilla kumushlarni tashlab ketishni istaydi. Shunda unga, "Olasan. Chunki biz bergan narsamizni qaytarib olmaymiz. Chunki biz bergan narsamizni qaytarib olmaymiz" deyiladi. Mahdi odamlar o'rtasida 7 yil hukm qiladi. Ayrim rivoyatlarda aytilishicha 9 yil hukm qiladi. Allohga qasamki, Mahdi zamonasi va uning hukmi ostida yashagan kishi naqadar baxtiyor insondir. Dajjol Mahdi davrida chiqadi. O'sha davrda Mahdi odamlar ustidan hukmronlik qilib, qo'l ostidagi odamlar yaxshi, solih insonlar bo'ladi. Shunda Dajjol mashriq tarafdan, Shom bilan Iroq orasidagi tepalikdan chiqadi. Dajjol Xuroson tarafdan kela boshlaydi. Dajjol chiqqan paytda Mahdi saltanati mustahkamlanib,
boshqaruv va hokimiyat uning qo'lida bo'ladi. Musulmonlar turli shaharlarni fath qilgan, xayr baraka ko'paygan va hayotlari farovon Alloh amri bilan osmon yomg'irini yog'dirgan bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vassalom Mahdi haqida shunday dedilar. Alloh unga yomg'irdan yog'diradi va yerga buyuradi, shunda u o'simliklarni undiradi. Kishi adolat qilganda Alloh osmon yomg'iri va yer o'simliklariga baraka beradi. Adolat ila ummatlar o'nglanajakdir. Umar ibn Abdulazizning omborida tuxum kattaligidagi bug'doy doni topildi. Unga bu adolat kunlari ungan deb yozilgan edi. Agar hokim adolat qilib, odamlar o'rtasini isloh qilsa, osmon o'z xayr barakasini to'kib soladi va yer o'z o'simliklarini o'stiradi. Dajjol chiqar ekan, Mahdi o'z hamrohlari orasida tinch, farovon, barqaror hayot kechirardilar. Ular shu holatda ekan, Dajjol chiqib, ular tomonga otlanadi. Dajjol odamlarni dinlarda fitnaga solib, ularni iymondan to'sa boshlaydi. Dajjol o'ng ko'zi g'ilay, qishiq oyoq, oq tanli, jingalak sochdir. Dajjol odamlarni o'ziga ibodat qilishga chaqirib, "Men Rabbingizman" deydi. Unda odamlarni fitnaga soluvchi talaygina narsalar bo'ladi. Mahdi va uning hamrohlari unga qarshi kurasha olmaydilar. Dajjol xaroba yerga buyuradi. Shunda u xazinalarini chiqaradi va bu xazinalar Dajjolga ergashadi. U bir qavmning oldidan o'tadi va ular Dajjolga ishonmaydilar. Oqibatda tongda turib qarasalar, yerlari behosil bo'lib, mol dunyolardan hech vaqo qolmagan bo'ladi. Mahdi va uning ashablari Dajjoldan qochib, tog'da jon saqlaydilar. Dajjol kelib, ularga tazyiq o'tkaza boshlaydi. Bu vaqtda ular Shomda bo'ladilar. Yo'qsa, agar ular Madinada bo'lganida edilar, Dajjol ularga yetib bormagan bo'lardi. Chunki Dajjol Madinaga ham, Makkaga ham kira olmaydi. Shunga ko'ra Mahdi va uning ashablari Shomda bo'ladi. Mahdi va uning ashablari tog'da ekanlar, Dajjol ular tomonga qarab keladi. Dajjol tog' yon bag'riga tushib, ularni o'ldirish uchun oldilariga chiqishga harakat qiladi. U yer yuzida shamol haydagan yomg'ir kabi katta tezlikda kezadi. Xuddi suv va yomg'irga to'yingan. Shamol uning ortidan haydab kelgan bulut misoli kezadi. Shamol haydab kelgan yomg'ir kabi. Mahdi va uning ashablari tog'li joyga kirib, toqqa chiqadilar va u yerdan o'zlariga qo'rg'on qilib oladilar. Dajjol kelib, o'sha tog' yon bag'riga tushadi. Mahdi va ashablariga Dajjolga qarshi kurashish mashaqqat tug'diradi. Dajjolning yonida esa yahudiylardan iborat 70 ming harbiy va unga ergashgan johil kimsalar va askarlar bo'lib, barchasi qurol va nayzalar bilan qurollangan bo'ladilar. Ular Dajjolga qarshi chiqqan yoki unga qarshi kurashganlar bilan urushib, Dajjolga yaqin bo'lish yo'lini axtaradilar. Mahdi va uning ashablari esa arzimas qurol aslahalar ko'targan oschirik kishilar bo'ladilar. Ular shu holatda uzoq vaqt turib qoladilar. Dajjol esa tog' yon bag'rida bo'lib, ularni siqib qo'yadi. Musulmonlar xotin-xalaj, bola-chaqalari bilan, ba'zilari chorva mollari bilan birga bo'lib, ularga taom ham, ichimlik ham kelmas, ulardan birontasi qo'rg'ondan chiqa olmaydi ham. Shu tarzda vaziyat keskinlashib boradi. Uzoq vaqt turib qolgan musulmonlar Alloh taologa yolvoradilar. Dar haqiqat ularning boshiga og'ir kulfat tushgan, joylarda uzoq vaqt turib qolgan mashaqqatlari kuchayib, musibatlari og'irlashgan bo'ladi. Dajjol esa tog' yon bag'rida bo'lib, ularni o'ldirish uchun qulay fursatni poylab turadi. Mahdi va uning ashablari shu holatda davom etar ekanlar, kechalardan birida tun nihoyatda qorong'ulashib ketadi. Ular tunda shovqin-suron qilib, axir qachongacha yiyajak taomlarimiz va ichajak suvlarimizni tugashini yoki Dajjolning oldimizga bostirib chiqishini kutib o'tiramiz deb o'ylab qoradilar. Va o'sha oqshom maslahatlashib, bomdodni o'qib, chiqib Dajjol bilan urushishga qaror qilishadi. Sonimiz oz bo'lsa ham mayli.
Zira urushdan boshqa chora ham yo'q. Dajjal bizdan quvvatli bo'lsa ham mayli kurashamiz. Boshqa nima ham qilardik deydilar. Va urush qilishga kelishib oladilar. Keyin bomdod uchun azon aytib, namozga takbir tushiradilar. Banogoh osmon eshiklar dars ketib ochiladi. Mahdi va uning hamrohlari bomdod namoziga hozirlik ko'rib, garchi Dajjal qo'shining soni va qurol aslahasi ko'p bo'lsa ham, unga qarshi kurashishga qat'iy qaror qilib, bomdod namoziga takbir aytishganlarida birdan dunyo qop qorong'i bo'lib ketadi. Hatto kishi qo'lini chiqarib, qorong'u zo'rligidan qo'lini ham ko'ra olmay qoladi. Shu payt osmon eshiklari ochilib, Iso ibn Maryam alayhissalom tushadi. U ikki qo'lini ikki farishtaning qanotlariga qo'ygan, egnida avval sariqqa, so'ngra za'faronga bo'yalgan ikki kiyimi bo'lgan holda tushadi. Uning egnida ikki bo'lak bo'yalgan kiyim bo'ladi. Sochi sip-silliq bo'lib, agar boshini quyi solsa, undan dur misoli suv tomadi. Xuddi hammomdan chiqqan kishiga o'xshaydi. Ya'ni hammomdan yuvinib chiqqanga o'xshaydi. Iso ibn Maryam Damashqning sharq tarafidagi oq minoraga tushadi. So'ngra u Mahdi va uning hamrohlari oldiga boradi. Musulmonlar o'sha qorong'ulik ichida turar ekanlar, Iso ularning ichiga kirib qo'shiladi. Iso ularning orasiga kirgan payt, ular o'zlariga qo'qqisdan kelgan bu zulmatdan hayron turar edilar. Shunda birdan zulmat tarqalib ketadi. Qarasalar, Iso ibn Maryam alayhissalom turibdi. Uning egnida jang sovuti bo'lib, yuzi oq qizg'ish rangda. Sochi yaltiragan holda turibdi. Egnida jang sovuti kiygan Iso alayhissalom urushga tayyor holatda bo'ladi. Musulmonlar uni ko'rib xursand bo'lishadi. Iso ibn Maryam bizning oldimizga kelibdi deya quvonishadi. Iso ibn Maryam ham ulardan xursand bo'ladi va ularning yuzlarini silay boshlaydi. Mahdining yuzini silaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zurriyatlaridan bo'lgan Mahdi va uning ashablarining yuzlarini silaydi. Ularning yuzlarini muborak qo'llari bilan silab, ularning jannatdagi darajalarini aytib beradi. Ha, jannatdagi darajalarini aytib beradi. So'ngra Mahdi Isoga qarata, "Ey Allohning ruhi, oldinga o'tib bizga namoz o'qib bering", dedi. "Yo'q", dedi Iso. "Sizlar bir-birlaringizga imom bo'laveringlar. Siz o'zingiz chiqingda ashoblaringizga namoz o'qib bering", dedi. Shunday qilib Mahdi oldinga chiqadi. Iso esa uni oldinga itaradi. Mahdi musulmonlarga namoz o'qib beradi. Ular namoz o'qib bo'lishgach, Allohning payg'ambari Iso ularga 3 narsadan birini ixtiyor qilish huquqini beradi. Alloh taolo Dajjolga qarshi bir qo'shin yuborib, uni va uning askarlarini halok qilishi. Alloh taolo Dajjol va uning odamlarini yer yuttirib yuborishi. Alloh taolo mu'minlarning qilichini Dajjol ustidan hukmron qilib, Dajjolning qilich va qurollarini mu'minlarga to'sib qo'yishi. Shulardan qaysi birini tanlaysizlar, dedi Iso. Mahdi va uning hamrohlari bundan nihoyatda xursand bo'lib ketadilar. Axir ularga nusrat keldi. Ularga jannatdagi darajalari aytildi. Unda Dajjol halok qilinadigan 3 yo'l o'rtasida ixtiyor berildi. Alloh taolo bunchalar karami keng va sersaxovat bo'lmasa. Albatta biz payg'ambarlarimiz va ularga iymon keltirgan kishilarga dunyo hayotida ham va guvohlar hozir bo'lib turadigan kun qiyomatda ham yordam beraveramiz. Shunda mu'minlar, "Ey Allohning ruhi, ey Iso, uchinchisi bizga suyukroq", dedilar. U ham bo'lsa, Alloh taolo qilichlarimizni Dajjolga keskir qilib, Dajjol va uning hamrohlarini qilichlarini bizdan to'sib qo'yishidir. Uchinchisi bizga suyukliroq va qalblarimizni oromlantiruvchiroq. Zero Dajjol ahlimizdan bir qismini o'ldirdi va mol-mulklarimizni talon-taroj qildi. Hamrohlarimizni fitnaga solgan ham shu Dajjoldir. Uchinchisi bizga suyukliroq, dedilar. Isoga ham bu ish ma'qul bo'ladi. Keyin qo'rg'on eshigi ochilib, hammalari Dajjol tomonga qarab tushadilar.
İsa aleyhisselam musulmonlarga cennetteki derecelerini aytib bergach ve namaz okup bo'lgandan keyin ularga Dajjalni halokatga eltuvchi 3 narsadan birini ixtiyor qilish huquqini bergach, ular 3-sini tanladilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Bizdan Iso ibn Maryam uning orqasida turib namoz o'qiydigan kishi bo'ladi. Go'yoki u zot ota-onam unga fido bo'lsin, o'sha holatdan xursand bo'ldilar. Alloh taolo payg'ambarlardan birini u zotning ummatlardan birining orqasida turib namoz o'qiydigan qilganidan quvondilar. Alloh bunchalar marhamatlidir. Iso alayhissalomning Imom Mahdiyning orqasida namoz o'qishligi Imom Mahdiyning Isodan afzal ekanini bildirmaydi. Aslo unday emas. Iso alayhissalom payg'ambarlardan biri va ul azm rasullardan hisoblanadi. Alloh farishtalardan ham İnsonlardan ham elçilar tanlab oladi. Mahdi esa oddiy insonlardan bo'lib, Alloh taolo uni ummatni boshqaradigan qo'mondonlardan biri bo'lishi uchun ixtiyor qilgan kishidir. Isoning Mahdining orqasida turib namoz o'qishi Mahdining Isodan afzalligiga dalil bo'lmaydi. Zero payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Abu Bakrning orqasida turib namoz o'qiganlar. Holbuki u zot ota-onam u kishiga fido bo'lsin, Abu Bakrdan afzal edilar. U zot Abdurrahman ibn Afga iqtido qilib namoz o'qiganlar. Vaholanki, u zot ota-onam unga fido bo'lsin, Abdurrahman ibn Afdan afzal edilar. Fazilatli insonning fazilatda undan quyiroq kishining ortida namoz o'qishi unga zarar bermaydi. Mahdi tushar ekan, musulmonlar eshikni ochadilar. Mahdi ashablari va Iso alayhissalom hamrohligida tushadi. Ular Dajjal va uning odamlarining oldiga boradilar. Nabiy alayhissalot va salom aytadilar: "Hattoki sen mechkay va achofat yahudiyni qo'lidagi qilich titrab turgan holda ko'rgansan. Alloh taolo ularning qilichlarini mu'minlardan to'sadi. Uning qo'lidagi qilichi titraydi. Dajjal qochadi. U urushdan qochadi. Qo'lida nayza tutgan Iso alayhissalom unga yetib oladi. Mahdi va uning hamrohlari esa qarab turadilar. Ular Dajjalga, o'sha fitnaga solgan kishiga, odamlarning aqllari bilan o'ynagan va ularni o'ldirgan Dajjalga qarab turadilar. Uning qanday o'lishini ko'rib turadilar. Iso alayhissalom unga duch kelganida, uni ko'rgan Dajjal qattiq qo'rquvdan erib, terga botib ketadi. Dajjal odam farzandlardan bo'lgan bir kishidir. U terga botib, qattiq qo'rquvdan eriy boshlaydi. Shu on Iso alayhissalom unga nayzasini sanchadi. So'ngra nayzasini undan sug'urib olar ekan, undan Dajjalning qoni tomchilab turadi. Iso alayhissalom Dajjalning qon izlarini odamlarga ko'rsatish uchun nayzasini tepaga ko'taradi. Shundan keyin Mahdi Iso va mu'minlar bilan birga iymon va tavhidda hayot kechiradilar. Alloh taolo sut, tuya va qo'y echkilarga baraka beradi. Mahdi o'zining kimligi tanilganidan to vafot qilguniga qadar 7 yildan 9 yilgacha bo'lgan oraliqda yashaydi. Iso alayhissalom esa yerga tushganidan keyin 40 yil yashaydi. Bu Mahdining qissasi va bular Mahdi qiladigan ishlardir. Mana biz uning ismini bilib oldik. Uning sifatlarini tanidik. Bu bilan o'zlarini Mahdi ekanlarini da'vo qilguvchi kimsalardan ogoh bo'la olamiz. Bu da'vogarlarning ochiq yolg'onchilari bor, yana ulardan Mahdiga o'xshab ketadigan va o'zini Mahdi deb o'ylaydiganlari bor. Har bir mujtahidga ijtihodidan nasiba bor.